Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli YouTube shaydolari. Chet elda, boshqa yurtlarda qiynalib ishlab yurgan obunachilarimiz mana shunaqangi uylar quraman deb mehnat qilyapti. Hozir mana bizning kanalimizda mana shunaqangi bir yangicha stilda, yangicha ko'rinishda uylarimizda sizlarga obzorini qilib beramiz. Ya'ni g'ishlarimizni razmerlari, bo'ylari necha metr bo'lyapti. Hozir ko'rib turgan joyimiz darvozaxona deyiladi. Mana shu to'g'rimda darvozaxona, bu yoqqa kirish. Hozir bo'lmasam ustalarimiz bilan mana shu uyda qurgan usta hamda o'sha uyimizda buyurtmachisi deymiz, uyda egasi bilan ham suhbat davom ettiramiz. Videolarimizdan albatta yiroqlashmanglar. Like tugmalarini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishlaringizni so'rab qolaman. Mana aziz obunachilar, o'sha uyimizni sababchilari chap qo'limizda ustakamiz Azimjon aka hamda mana shu uyimizni egasi O'ktam akamiz. Mana shu bizga hozir mana shu uylarimizni chiroyli qilib tushuntirib berishga harakat qiladi. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Bu uylarimizda barpo bo'lishiga bir sababchi, keyin ustalarimizni ishlari haqida bir ozgina ma'lumot bersangizda, biz usta bilan keyin uyimizni ichkariga kirib, o'sha obzorni qilamiz. Ha, mayli, tashimizga ham rahmat kelibsizlar. Nima sababchi bo'lishi mumkin? Endi hozirgi zamonga qarabda nima bo'lsa ham ma'lum. Hozir zaman şunu talep kılar eken, endi eski uylarımız yangi O'zbekistonga yangi uylar kerak eken. Bizi O'zbekistonimiz yangi uylar yarashadi. Yangi uylar yarashadi. Yangi O'zbekistonga yangi uylar yarashadi aslida. Hozir bo'lsa O'zbekistonimiz bo'yicha qurilish nihoyatda ko'p bo'lyapti. Mana shaharlarimiz nihoyatda bir chiroyli bo'lib ketyapti. Mana Oltiariq tumanimiz nihoyatda bir obodonlashtirishlar yuqori bo'lyapti. Shunga yarasha endi uylarimiz ham talabga javob berish kerak. Bu ustamizni ishlaridan qalay, mamnun musiz? Bu ustamiz Azimjon boshliq bir yadasi mana seminardan boshlagan. Mana shu tomagacha o'zlari bekitishib. Ularga katta rahmat, ama birinchi ochirda shular qildi. Shularga rahmat, shular bo'lmasa biz qayerda qilamiz buni? Albatta, ustalar asosan ustalar. Azimjon aka, endi hozir bu uylarimizni qurilishini mana hozir ichkariga kirib tushuntirib, nima qilamiz? Kameraga qarab olamiz aka, sizni ko'pchilik ko'radi. Ertadan keyin yurtmachi berganda ham tanib olishga oson bo'ladi. Bu o'chirt ko'p bo'lmayapti mish qilib ko'milarga, bu o'chirt kutish qana bu? Yo'q, ularda hozir birinchi o'chirtda bizdan boshlagan o'zi. Ha, ularda avtoritet ham ko'tarilib ketdi shundan keyin, shu uyni boshlashgandan keyin. Ana ularda qo'li qo'l tegmaydi. Demak, klientlarimiz yaxshigina. Klientlar xudoga shukr. Shukr. Ma'diki birinchi o'chir fevralda boshlangan. Fevralda boshlangan. Fevral oyida qishchi bilan bizga murojaat qilgan, havas qilib biz fevraldan bitta uy bordik. Uylarni buzib, betonni o'shimiz quyib, eshikni ham kerak bo'lsa o'zimiz chaqirib o'zimiz qo'ldan kelgan. Demak, ishonarli g'ishchi sotadigan tadbirkorlarimiz bor. O'zlariga ishonarli. Forscha sho'r chiqmaydigan, uqalanmaydigan g'ishlarimiz. Otmaydigan sho'ri yo'q. Nimalarimiz bor. O'zimiz. Bu betonlarimiz qanaqangi markada bo'lgan? Bular 500 markada bo'lgan. 500 marka. O'zimiz O'zbekistonlik ekan. O'zbekiston yaxshi betonlar. Ortiqcha baland bo'lmagan. Davlat standartida quyilgan. Quyilgan, hamma yo'q. Ya'ni davlat standarti misol 50-60. Misol bu yer ko'ryapsiz, ortiqcha nima? Ha, pishgan ishlar, yangi stil. Bir yarim o'shirilgan. Sismalari ham bor. Hozir umumiy maydonimiz necha bilsak bo'ladimi? Umumiy mana shu uyimizni proyekti bo'yicha. Endi aloqa zamonaviy bo'lgani uchun joylashganda hozir mana shu 5 xona uy bor. 5 xona shu yerda ko'rib turgan joyimiz. Mana shu 5 xona uy bor. Ana shu uylarni bo'lmasam kirib birma-bir bo'ylarini, razmerlarini bir tushuntiraylik. Mayli. Bemalol mana oldi terasganlik uy, ikki xona. Rom kattaroq rom. Ha, kattaroq eshigi bor. Kattaroq bo'ladi. Endi hozir shoshmang, bu o'tib ketavermaylik, bir boshdan tushuntiraylik. Arqa tomondan betonimizni ochib qo'yilgan ekan. Bu ichi podval bo'ladimi buni? Bo'ladi. Arqadan kirgani podval. Podval arqa tomon. Lekin arqada ham rom qo'yilgan. Arqada rom qo'yilgan. Quyosh tushishi. Quyosh uchun yorug'lik bo'lishi. Yorug'lik bo'lishi uchun. Bu tomonam tushundi. Bu tomonam tushundi. Bu ham. Bu tomonimiz ham xuddi mana shu stil podvalimizda tuyniga bor hamda rom. Oldi tomonimiz katta rom bo'lar ekan.
Büyüleriniz akva bulup değil mi? Ha, bu da halese. Şu zamanavi akva. Taşkı tamamı akva bu geldiğini yapış. Taşkı tamamı. Şunkun, artıca nemgerçilik, yağmur, kordan, asrayı. Şuna. Hazır mı? Üyümüzde bürçe tamamında yine üy var. Ha? Ben işte kirişize. Çap oldu. Yürüyün mesela. Yine bir kona üy var. Bismillahirrahmanirrahim. Arka tamamda ne eşiği bakıyor bugün? Arka tamamda, hıda halese. Arkaya eşiği koyduğumuz sebep, hamam buladı. Ha, büyür hamam buladı. Ha. Arka tamamda da. Kiriş. Bu o da asli üy abi. Asli üy bir. Üy, spalni hesabı da. Spalni hesabı da. Büyürden hamam götürdüler. Ya hamam götürdüler, aşı bir şeyde hamam buladı. Üç yarımge beş. Üç yarımge beş bir. Şu ne abi? Bu kanağımız için bir küçüğüne rak kanağı iken. Bu küçüğüne rak. Üç yarımge üç yarımge. Üç altmış ki üç altmış. Aha. Üç altmış ki üç altmış. Üç altmış ki üç altmış. Kıvadırat kısabı. Betende bir demoğla diyen kanağı iken de. Demoğla bultara diyen aile bir kanağı iken. Küçüğüne rak. Isına diyen. Bana bir yerde bana peçkelerimiz geçiyorlar. Tüyüne koyduklar koyuluyor. Tüyüne koyup gitkenimiz. Boyları. Boyları. 280. Bitondan 280. Bitondan 280-85 çıkardı. Kalışı. Demek geçe 3. Tosun geçe. Tosun geçe 3. Azı bürçeylerimizde mi sizme bağlı mı? Var. Bürçeyde var. Bürçeyde bulmasa yani bu tepeğindeki iş neyse maç. Asasen üstümle ara. Bürçeyleri de mi var? Bu bürçey, hemen bürçeylerimizde sizme var. Kolinye içi de öşe metali var. Arkası da öşe metali armaturu var. İçkarı da var. Endi Azimjon aka mana siz ustasiz, narxnavolarda mana ko'pchiliklar uyda ishlab yuribsiz. Obunachilarimiz mana o'sha Rossiyada ishlab turgan akalarimiz ko'radigan bo'lsa bir chama chiqarib olish uchun narxnavolar bilsak bo'lami? Hozirgi kunda pishiq g'ashimizning narxi qancha bo'lyapti? Bizda o'zimiz chetda uyga yetib kelishini gapiraylik. Uyga yetib kelishi donaga qancha tushyapti? Mana ular xom g'ishlar 300 so'm. 300 so'm yetib kelar. Yetib keladi yo'l kirasi mana. Aha. Pishgan g'ishlar 600 so'm, 500 so'm. 500 so'm. 250 so'm keladi. Aha. Endi sizning xizmatingizchi, pishiq g'ishni urish bilan xom g'ishni urish bir xilmi yo aloqa yo'q? Yo'q, bular 200 so'm bo'lsa, bular 230 so'm, 250 so'm, 50 so'm bo'lsa. Sizning xizmatingiz bu. Bizning xizmatimiz. Ha. Bu yerga ham sisma aloqida. Sisma kvadrat metr hisoblanadimi yo metrda hisobidan? Ular metr hisoblanadi. Metr. U bo'yini qancha bo'lishi hisoblanmas. Yo, endi 30. Standart 30. 30 bo'ladi davlat standarti. 30 ta qancha bo'ladi? O'sha 30 i uzuniga metrini hisoblanadi. Metr. Bu yog'i 1.5 g'ish. Ha, bular 1.5 g'ish. 1.5 g'ish keldi tepa. 40 sm. 40 ta bo'yi 30. O'sha holatida 1 metr hisoblanadi. Qancha endi 1 metr? 30 ming atrofida. 30 ming atrofida sismalar. Sismalar. Ustimam xuddi shu stilmi, bo'yiga metrlaymizmi? Yo ustimdan alohidami sismanik? Regillar bo'ladi. Ular endi boshqa qimmat bo'ladi. Agar mana burchak deyapsiz-ku, bu burchakda o'sha 30 ming qilsa bo'ladi. Nimaga keldi? Bir tomonga taxta qo'yib qilsangiz bo'ladi, lekin uni ko'chada nimalar regillar qimmat. Aylanasiga apaliq o'rnatiladigan joylar. Ular qimmatroq bo'ladi. Ular qimmatroq. Hozir mana nimadan uy egasidan so'raymiz o'ktamaga. Nima sababdan romlarimizni eshiklarimiz tepasiga mana shunaqangi sismadan quyilmagan, yog'och tashlaganmiz? Uni ashli ustalar biladi-da. Ha, aslini ku semen quyish kerak aslida. Aslida semen quyish kerak. Davlat standartida ashgacha ham semen sisma qo'yish qilsa bo'ladi. Endi bunga sal odamlarga ham mablag' tomonidan. Sal mablag' tomonidan ham keyinda oson tomonlari ham ko'pdi. Hozir o'zi mana to'rg'ishdan keyin sisma boshlanyapti. Demak, bu taxtamizga ortiq yuk tushmaydi. Yuk tushmaydi. Hozir sisma bor xolos. Ha, o'sha ikki qator yuzgaydan keyin ham u yuk tushmaydi keyin. Sisma poyezddan qoladi yuk o'zi. Asosan ramka. Ramkasi barqaror. Umuman bitta yuk tushmaydi. Eshik romlari o'sha taxtada turgani ham yaqin. Tushunarli. Hozir mechlarda yaqa nima ko'rmayapmiz? Yo, o'zida qatirlovrab eshik romlarimiz. Hozir haligi zamonaviy bo'lib, akva bo'lib, pena chiqqan. Ankerlar, penalar qatirlayapti. O'sha penalar o'zi ushayapti. O'zi ko'p joyda endi xom g'ishdan qilingan uylarimizda o'sha taxta qo'yib ketiladi. U endi taxta romlarimiz uchun-da endi, to'g'rimi? Oldin taxta qo'yilardi, mixlanardi. Hozir umuman hojat yo'q. Pena quyilyapti, o'sha uchun qo'yapti. Hozir ustaga chiqing bu yoqqa. Pastga tushib ketmang. Chunki savollarimiz ko'p bizi. Ko'p joylarda mana bu divaxotimiz qo'yilmayapti. Sababi mana tashqi tomondan o'sha bitta g'ishni
oktaşansa, ozu mana bir yerga laga o'rnatadigan bo'lsa qoldi. Mana ozu dima xuddi solda qolib ketadi. Mana shuni ko'p joylarda aytishyapti, mana shu betonimizni yorilishiga ham olib keladi degan de savollar, qanaqalar borda, bunga sizning fikringiz qanaqa? Ya bunga yorilishga sabab bo'lmaydi. Buni daxli yo'q. Bunga daxli yo'q. Betonimizda yerda qattiq yumshoqligidan, padisho quyilishidan bo'ladi. Hozir padishkamiz qanday buni? Buni padishkasi bor. Gidito 30-40 santimetr kuyulaganmiz, eniga 70 santimetr. 70. Bo'yi 50 standart bo'yi. Bo'yi 40. 40. Gidito eni 70. 70 ga bo'yi 40. Ha, mana shuna qilib kuyganmiz buni. Padishkasi shunaqa. Padishka. Tepasiga keyin 1.5 slog bo'layaptimi? Aha. 1.5 slog ortiqcha nima mana shu 60 nomelida. Bo'layapti. Hamma joyda endi shu standart. Ha, endi ular standart shu. Endi odamlar hozir ko'rdingizmi, narigiydi. Padvallik qilaman deganiz, endi unga armatur deymiz. Unaqalar ko'p ketadi. Endi uni qilsa bo'ladi. Uni ustiga filtr tashlash kerak, filtr tashlagan. Yaxshi. Hozir narigi uylarimizni ham ko'raylik. Razmerlarini aytaylik ularni ham. Hozir bu yerda bir xona uyimiz qolyapti. Hozir uch xonani ko'rsatdik. To'rt xonani ko'rsatdik o'rtada uy bilan. Mana bu endi mehmonxona. Bu mehmonxona. Mehmonxona. Mana darvozaxonamizdan kiraverishda mehmonxona. Ichkariga o'tmasdan kirsa bo'ladi. Mana bu yerlar ham ajoyib bo'lib chiqdi burchaklari. Bu yangicha stilda. Yangicha stilda. Operatorimiz bu tomondan oling, ko'rsin. Mana. Burchak. Aha, bu nitya bitta burchak bor. Ha, nariga ham shunaqa burchak. Bu ustaga mana hozir tom yopishda, qol qoqishda, patoloy qoqishda bu burchaklarimiz ko'p xalaqit bermedim. Ko'p xalaqit bermedi. Hozir shunga moslanyapti. Hozir shunga moslanyapti. Mana ko'rdingizmi mana? Hech qanday nimasi yo'q. Tepani. Ha, mana hech qanday bizga nima mana nima tashalgan mana tunukachilar mana hech qanday nimasi yo'q buni. Hozir mana to'sirlikni o'rniga nimalar tashalyapti? Endi xarilikni o'rniga. Ha, tim metal, shvellar, shvellardan tashalgan. Mana ular ichi mana beton. Bu tepasi nima deydi? Asbest. Ha, asbest ichiga armatur tashab mana ko'rdingiz-ku? Padushka bilan quyilgan bu. Ichi to'la buni. Ichi to'la. Betonga. Ichi to'la. Tepasidagi metallarimizni o'tamaga qanchadan olindi bular? Bilib qo'yaylik metrini. Bularni metr 210 mm metr. Dvaynoyda ular. Dvaynoy. Ha, berigisi 180 mm bular. Qaysilar? Mana. Ha, o'rtaga qo'yilganda 180 mm. Bu bittadi. Bu dvaynoy. Mana ustimlarimiz tepasida dvaynoylarimiz 210. 210 mm metrini o'zi. Bular endi konteyner material menimcha, burchaklar. Shu shunaqa bo'lsa kerak, konteyner burchaklaridan bu. Shunaqa. Ichkari mehmonxonamizni ko'rsataylik. Bu eshiklarimiz razmeri 1 xil emas. Azimjon 1 xil, necha? 90. 90 ga olamiz. 90 ga olamiz. Bo'yi chi? 2 mi? Bo'yi 2. 2 ga 90. 220. Qani, bismillah rohmanir rohim. Mana qo'y. Azimjon aka, men bitta tushuntirib o'tib ketaying, nima sababdan bunday qiyti qo'yib qo'ygan? Ko'ptamagicha taqillatmay turamiz. Bo'ldi, mana bunday. Mana joylarimizni kvadrati bo'ladi. O'sha to'g'ri kelmaganligi uchun uni qo'shimimiz bilan to'g'ri kelmaganligi uchun buni o'zimiz bukka qilib chiqarib ketganmiz. Ha, bu endi fason hisobida ham qolib ketibdi, bu chiroyli bo'ldi. Mana ko'rdingizmi, fason bo'ldi. Hozir mayitdan oladigan bo'lsak, yarim metr bo'lib qotamiz-da. Oxiriga yetib boramiz, mana qo'tib ketib qoladi. O'sha mehmonxona bo'lgandan keyin bu yerga garnitur yoki to'rta kattaroq televizor ilib qo'ysa ham chiroyli holatda turar ekan. Yaxshi, bunga endi yorug' bo'lishi ikkita rom. Ha, yorug' bo'lish uchun 1.20 dan 2 rom qo'yganmiz. Tapshirasiz kimoqsiz? Tushunarli. Hozir endi aziz obunachilar, biz bu sohada endi sizlarga ko'rsatyapmiz qurilish sohasini. Avvalgi videolarimizda ustalarimiz bilan molxona qurilish, qo'yxona qurilish haqida ma'lumot berganmiz. Mana bunaqangi yashash xonalarini endi chiqaryapmiz. Kamchiliklari bo'ladigan bo'lsa, qanaqandir savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyaga yozinglar. Mana shu Azimjon akamiz bilan Xudo xolasa, har bitta qilgan uyini birma-bir ko'rsatib boramiz. To'g'rimi? Hozir azgina boshqa joyda qurilish joylari bo'lyapti. Buni videomiz davomida ko'rishlaringiz mumkin. Albatta, videolarimizdan yiroqlashmanglar. Nimani bosish kerak? Like'ni bosing. Like'ni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman.